bir sonli durg'iga ko'ra mana shu nomzodlarni tanlash tarkibi komissiyasi tarkibi demak tasdiqlangan. Bugungi suhbatimizda innovatsion va raqamli iqtisodiyotni hamda xizmatlar sohasini rivojlantirish departamenti innovatsion va raqamli iqtisodiyotni rivojlantirish boshqarmasi boshlig'i Xalbadalov O'tkirjon Shakirjonovich qatnashyaptilar. İnovasyon ve Rakamlı İqtisadiyot Rivojlantirish Boshqarmasi boshlig'i o'rinbosari Rahimov Farhad Xushbaqirovich, inson resurslari ve xodimlar salohiyatini rivojlantirish departamenti direktori o'rinbosari bo'lim boshlig'i Shuhratali G'ulomovich Dumanov, yuridik departamenti huquqiy ta'minot bo'limi departament direktori bo'lim boshlig'i Suhrob Qurbonnazarovich Qo'ychiyev hamda O'zbekiston Respublikasi Prezident huzuridagi Davlat xizmatini rivojlantirish agentligidan kadrlar ma'muriyatchiligi departamenti bosh inspektori Kamol Kamilovich Tagayev, demak vazirligimizni HR bo'lim boshlig'i men Gulnara Chilovna Melibayevaman hamda kotibamiz bizani bo'limimizni bosh mutaxassisi Ruzi Kulova Qidaxon qatnashyaptilar. Demak, tartibga ko'ra sizga 3 ta mavzu berilgan. Shulardan bittasini tanlab siz taqdimot tayyorlagansiz. Reglament 15 minut. Iltimos reglamentdan chiqib ketmang. Chunki 15 minutdan keyin, demak, taqdimotingizni tugatib, savollarga o'tamiz. Savollar bo'lmasa, marhamat, hurmatli hamkasblar, ishimizni boshlaymiz. Otabek Abdusattorovich, marhamat. Assalomu alaykum, hurmatli komissiya a'zolari, ruxsatingizlar bilan o'z taqdimotimni boshlasam. Bugun men taqdimotimda taqdimotimni bugungisi mamlakatda raqamli iqtisodiyotni rivojlantirishda asosiy muammolar va ularning yechimlari to'g'risida bo'ladi. Eshitilyaptimi? Eshitilyapti. Davom etaveraymi sizga? Eshitilyapti hammasi? Eshitilyapti. Şu asosiy ular muammolar ve yechimlariga to'xta bo'yicha taqdimot tayyorlaganman. Men taqdimotim davomida asosiy 4 ta muammo to'g'risida gaplashmoqchiman. Lekin o'zi umuman muammolar juda ko'p. Vaqtimiz qisqa bo'lganligi uchun asosiy muammolarni aytib o'tishga harakat qilaman. Birinchi navbatda infratuzilma. Chunki biz bilamiz, o'sha raqamli iqtisodiyotda asosiy infratuzilmasiz rivojlantirib bo'lmaydi. To'g'ri, oxirgi yillarda respublikamizda o'sha internet tarmog'iga ulanish, internet tarmog'iga rivojlantirish, internet tarmog'i infratuzilmasi bo'yicha ko'p ishlar qilindi. Lekin bu biz kutgan, biz xohlagan natijagacha yetib borish uchun yetarli ish emas deb bilaman. Ikkinchisi, malakali kadrlar. Chunki raqamli iqtisodiyotni rivojlantirishga bizga asosiysi dasturchilarimiz kerak bo'ladi. O'sha har xil dasturlar yaratishga, boshqa narsalar qilishga dasturchilarimiz kerak bo'ladi. Bizda bu bo'yicha muammolarimiz bor, bizning dasturchilarimiz bor. Ular lekin o'sha jahon talablari darajasida dastur tayyorlab beradigan darajadagi malakali dasturchilarimiz kam deb bilaman va uchinchi sabablardan bittasi aholi savodxonligi, ya'ni bu deganda nima nazarda tutamiz? Hozir biz bilamiz juda ko'p ishlar olib borilyapti. O'sha, ya'ni aholiga qulaylik yaratish maqsadida o'sha masof axborot kommunikatsiya texnologiyalaridan foydalangan holda davlat xizmatlaridan foydalanish, bank xizmatlaridan foydalanish va boshqa xizmatlardan foydalanish. Mana oddiy bitta misol qilib aytishimiz mumkin. Hozir Davlat xizmatlari agentligi ochildi va shu bilan bir my.gov.uz sayti ham bor. Agar biz o'sha Davlat xizmatlari agentligiga boradigan bo'lsak, juda ko'p aholi o'sha Davlat xizmatlari agentligiga borib, o'sha masalasini hal qilishga harakat qiladi. Lekin o'shani agar axborot kommunikatsiya texnologiyalaridan ular unumli foydalanishganda, uydan chiqmasdan turib ham hal qilsa bo'lardi. O'sha demoqchimanki, aholi axborot kommunikatsiya texnologiyalaridan unumli foydalanib, o'sha o'z
davlat xizmatlari, bank xizmatlari yoki boshqa xizmatlardan foydalanish bo'yicha savodi yetarli darajada emas. Bu ham bitta asosiy sabablardan biri deb bilamiz va yana 4-chi sababi deb aytishimiz mumkin kiber xavfsizlik. Kiber xavfsizlikka doir me'yorlarni huquqiy jihatdan mustahkamlanmagan. Oxirgi paytlarda mana raqamli iqtisodiyot rivojlanib borgan sayi uzra kiber atakalar ham ko'payish boshlanadi. Bu butun dunyoda kuzatilayotgan narsa. Shu bilan birga bizning respublikamizda ham bu narsa kuzatilyapti. Endi bu masalalarga, bu salbiy omillarga qanaqa yechim topish mumkinligi bo'yicha to'xtalib o'tishga harakat qilamiz. Ya'ni telekommunikatsiya infrastrukturasi va aholining va aloqaning yaxshi emasligi. Biz bilamiz, respublikamizda asosan shaharlarda va viloyat markazlarida internet tarmog'iga ulangan, lekin respublikaning chekka hududlari internet tarmog'iga ulanmagan. Mana masalan, men o'zim nazar berib turaman, lekin Nazarbek Toshkent shahridan 2 kilometr yoki 3 kilometr chetga chiqqanda, u yerda ham o'sha internet tarmog'iga ulanish muammo bo'lyapti. Shuning uchun eng birinchi navbatda qilinish kerak bo'lgan shu respublikaning butun hududlarini, hattoki chekka hududlargacha internet tarmog'iga ulanishi. Ikkinchisi o'sha darajada shaharlarimizda ham internet tarmog'iga ulangan, lekin o'sha internetimizdan tezligi past. Bu o'z navbatida mana shu aholini axborot kommunikatsiya texnologiyalaridan foydalangan holda foydalanishiga to'siq bo'ladi. Ya'ni o'sha iqtisod raqamli iqtisodiyotni rivojlantirishiga asosiy to'siqlardan bittasi deb bilaman. Endi masalan siz aytishingiz mumkin, hozir mobil telefon bor. Mobil telefon orqali internet orqali ham foydalanish mumkin. To'g'ri, internet xizmatlaridan mobil telefonlar orqali foydalanish mumkin, lekin buni aholini hamma qatlami ham o'ziga pozvolat qilmaydi, to'g'ri kelmaydi, chunki bizani mobil aloqa orqali internet xizmatlari qimmat. Shuning uchun mobil aloqa orqali yetkazadigan internet xizmatlarini narxini pasaytirish, ya'ni o'sha narxlarni tushirish kerak deb bilaman. Va yana bitta taklifimiz, mana shu sohaga dunyoda yetakchi kompaniyalar ishlab chiqarilgan so'nggi modelist texnikalarni tatbiq qilishimiz kerak. Bu eng asosiy talablardan bittasi. Huawei yoki boshqa katta kompaniyalar na texnikalarni tatbiq qilsa, biz o'sha raqamli iqtisodiyotni rivojlantirishga eng katta asosiy sabablardan bittasi bo'ladi deb bilamiz. Keyingi masalamizda malakali kadrlar, ya'ni dasturchilarning yetishmasligi. Biz bu masalaga qanaqa yechim topishimiz mumkin? Ya'ni biz bilamiz, yaxshi dasturchilarni tayyorlash uchun mening fikrimcha respublikani barcha hududlarda dasturlashni o'rgatadigan markazlar tashkil qilishimiz kerak. Shu markazlarda yoshlarni o'qitib dasturlashga o'rgatishimiz kerak. Va masalan bitta o'sha markaz ochib, o'sha markazda oylik 10 ta 20 ta yosh tarbiyalasi va ularni o'rgatsa dasturlashga va ular ichidan agar bitta dasturchi chiqsa, bu uje respublika uchun bitta markazdan bitta kuchli dasturchi chiqsa, bu respublika raqamli iqtisodiyotni rivojlantirishga katta hissa qo'shadigan narsa. Bu masalan hal qilish uchun eng birinchi navbatda respublikaning barcha hududlarida dasturlash o'rgatadigan markazlar tashkil qilishimiz kerak. Ikkinchisi, xorijdan kuchli dasturchi mutaxassislarni jalb qilishimiz kerak. Bizlarni o'zimizdagi kadrlarni bular orqali, ular ham bu xorijdagi mutaxassislar orqali bizlarni dasturchilarimiz ham ish o'rganib, keyin kelajakda ular o'ziga ham kuchli dasturchi bo'lishi mumkin. Shuni mana masalan biz o'rgatdik, baribir kuchli dasturchi bo'lish uchun bu kuchli dasturchidan o'rganishimiz kerak bo'ladi. Shuning uchun o'sha chetdan kuchli dasturchilarni taklif qilishimiz kerak deb bilaman. Va uchinchisi, bizlarni o'zimizdan ham chiqqan kuchli dasturchilarimiz ko'pchiligini bilamiz, hozir chet davlatlarda ishlashyapti. Ularni o'sha O'zbekistonga qaytarishimiz kerak. Bu ham o'sha dasturchilarni ko'payishiga va kuchli dasturchilar
ko'payishiga sabab bo'ladi deb bilaman. Endi 3-masalamizga endi mamlakat aholisini axborot kommunikatsiya texnologiyalaridan foydalanish savodxonligini oshirishimiz kerak. Buni qanaqa qilib? Masalan, biz bilamiz, boya aytib o'tganimdek mahalla tuman markazlarida o'quv markazlarini tashkil etib, o'rta va katta yoshli aholini axborot kommunikatsiya texnologiyalaridan foydalanish bo'yicha o'qitish. Yoshlarimiz foydalanish mumkin, lekin o'rta va katta yoshli aholimiz axborot kommunikatsiya texnologiyalaridan unumli foydalanib, davlat xizmatlaridan, bank xizmatlari yoki boshqa xizmatlardan foydalanisha olmaydi. Boya yuqorida ta'kidlab o'tganimdek, ular masalan oddiy bitta bankda kredit hozir har xil anaqalari ilovalar chiqib ketgan mobil priloženiya. Agar kredit oladigan bo'lsa, o'sha kredit so'ndirish uchun mobil priloženiyalardan ishlatishimiz mumkin. Lekin katta o'rta yoshli aholi bu priloženiyalardan unumli foydalanish bilmaganligi sababdan o'sha bankka borib o'chirib turib boshqa qilib kredit to'lashadi. Bu bitta misol uchun aytaman. Yoki boshqa o'sha axborot davlat xizmatlari agentligiga boradigan bormasdan turib ham o'sha my.gov.uz'dan foydalanib o'sha davlat xizmatlaridan foydalanishimiz mumkin deb bilaman. Endi yana ikkinchi yechimimiz ommaviy axborot vositalari orqali aholini axborot kommunikatsiya texnologiyalari orqali foydalanish mumkin bo'lgan davlat xizmatlari, bank xizmatlari va boshqa xizmatlar haqida xabardor qilishimiz kerak. Ya'ni masalan, hamma axborot kommunikatsiya texnologiyalarini foydalanish biladigan odamlar ham, lekin o'sha qaysi xizmatlardan o'sha ya'ni joyiga bormasdan turib o'sha internetdan foydalanib o'sha davlat xizmatlaridan foydalanish mumkinligini bilishmaydi. Mening taklifim shu: televiziyani ommaviy axborot vositalari orqali o'sha yangi qo'shilgan xizmatlar turlari haqida xalqni xabardor qilib borish kerak. Masalan, matchmatch yangi xizmatlar qo'shildi, shu xizmatlar orqali internet orqali shu xizmatlardan foydalanishingiz mumkin deb aytishimiz mumkin. Men bunga ham yana bitta oddiy misol keltirishim mumkin. Hozir biz bilamiz, avia chipta yoki temir yo'l chiptalarini hammasi internetdan sotib olishimiz mumkin shu o'tirgan joyimizda. Lekin men bir marta ishim tushib, shu avia kassaga boruvdim. Avia kassada uje odamlar hali o'chirib turibdi o'sha avia chipta olish uchun. Lekin vaholanki buni o'sha internetdan o'tirib shunday saytidan olishimiz mumkin. Ko'pchiligi mana shunaqa saytdan olish mumkinligini ham bexabarligini o'sha yerda eshitib, o'zim ham hayron qoldim. Endi yana bitta taklifim, maktab yuqori sinflaridan 10-11 sinflardan boshlab axborot kommunikatsiya texnologiyalari orqali xizmatlardan foydalanish bo'yicha dars o'tish kerak. Bu darsimiz masalan katta emas, 3-chi yoki 4-chi choreda. Ya'ni o'sha axborot kommunikatsiya texnologiyalari orqali xizmatlardan foydalanish, ularni o'sha boshlang'ich o'sha bilimlarni berishimiz kerak deb o'ylayman. O'shanda agar yoshlar xabardor bo'lsa, keyin ular uje boshqa anaqalarga ham yetishligi mumkin. Mana bu xizmatlardan internet orqali foydalanishimiz mumkin degan. Keyin 4-chi muammomiz eng katta anaqalardan bittasi deb bilamiz, kiberxavfsizlik. Kiberxavfsizlik markazi davlat internet korxonasi tahlillariga ko'ra 2019 yilda internetning milliy segment veb saytlarida 268 ta kiberxavfsizlik insidenti aniqlangan. Bu masalan uje ko'rishimiz mumkin, uje katta sifra va bu eng qizig'i 44 yildan yilga 44% ko'paygan. Demak, bu o'z-o'zidan olib keladi o'sha raqamli iqtisodiyot, masalan o'sha tadbirkorlar yoki katta korporatsiyalar ham borgan raqamli iqtisodiyotga o'tish mumkin. Masalan Alibaba yoki Alibaba biz bilamiz, internet magazin eng katta anaqasi misol uchun. Bizda ham shunaqa anaqa magazinlar, internet magazinlar rivojlanishi uchun yoki boshqa anaqalar bo'lish uchun o'sha kiberxavfsizlik ular ishonish kerak. Mana shu orqali biznes qiladigan bo'lsam, boshqa qiladigan bo'lsam, mening huquqlarim qonun tomonidan ham himoyalangan deb ishonish kerak. Biz ishonish kerak. Shuning uchun biz 4-chi navbatda o'sha huquqiy asos yaratishimiz kerak. Ya'ni o'sha kiberxavfsizlik bo'yicha qanaqadir qonun qabul qilinishi kerak. O'sha har xil normativ huquqiy hujjat bo'lishi kerak kiberxavfsizlikni ta'minlash bo'yicha. Mana vacha 4 masalaga 4 yechimim, taklifim shu.
taqdimotim o'z nihoyasiga yetdi. Agar savollar bo'lsa, marhamat bemalol berishingiz mumkin. Rahmat, marhamat, hurmatli hamkasblar, savollarga o'tamiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yana bir marotaba. Otabek, Abdusattor Shikronov. Otabekka yaxshi taqdimot bo'ldi. Taqdimotingizni yaxshi tashkil qilgansiz. Ya'ni mantiqiy ketma-ketligi, muammo hamda yechimni uzviy berilishi. Reglamentga amal qildingiz, 3-3. Bu ham tahsinga loyiq. Bu time managementdan dalolat. Lekin bitta narsa, predmetni o'zi gapiraman, hali savolga o'tishdan oldin imlo xatolari ko'p kuzatdim-da. Bu nima bilan bog'liq? Rus klaviaturasi bilan yozganga o'xshayapsiz. Bu sizni o'zbek tilida yozishda muammo borligimi yoki texnik sabab tufaylimi? Men uzr so'rayman. Men o'zim ham birinchi navbatda kompyuterim klaviaturasi yaxshi ishlamadi, lekin ikkinchisi bu shoshilinch qilindi. Men o'zim kecha xabar topdim, shoshilinch qilinganligi uchun o'tirib bitta tekshirib chiqish imkoniyati bo'lmadi. Shuning uchun imlo xatolar bo'lgan. Buning uchun albatta uzr so'rayman. O'zbekcha grammatikada muammo yo'q-a yozishda? Yo'q, yo'q, o'zbekchada muammo yo'q. Yaxshi, unda savolga o'tamiz. Birinchi savol mana raqamli iqtisodiyot haqida gapirdingiz. Raqamli iqtisodiyot tarkibiy komponentlarini sanab bera olasizmi? Bilganingizcha, nimadan tarkib topgan bu raqamli iqtisodiyot? Bu raqamli iqtisodiyot bu biznesda ham hamma narsada ishlatilishi mumkin. Axborot kommunikatsiya texnologiyalari, inson omili, dasturlar, programmalar dan blockchain texnologiyalardan tashkil topgan bo'ladi. Yaxshi, nima qildingiz? Sizga hint beraman. Misol uchun elektron hukumat bitta komponenti. Yana qanday komponentlar bor? Ha, elektron hukumat, elektron tijorat bo'lishi mumkin. Elektron tijorat keyin tak yana Hozirda elektron hukumat, elektron tijoratga banklarda onlayn banking bo'lishi mumkin. Onlayn banking. Rahmat, bo'ldi. Yaxshi davom ettirdingiz, to'g'ri. Keyingi savolga o'taman. Obyektivkangizda rus va ingliz tillarini ham bilaman degan ekansiz, til bo'yicha ham bir qisqacha bilib o'tsak, ingliz tilini bir ko'ramiz. Let's see your English proficiency and literacy. So my question is, what is the difference between economy, ordinary economy, and digital economy, in your own words? In my opinion, in digital economy, people use information technology in order to make the performance. For example, as I mentioned above, if you want to buy something, you use a shop like Alibaba and others. Perfect, perfect. Thank you very much. Thank you very much. It's enough. Давайте на русском языке. Мой вопрос. Какие нормативные правовые акты вы знаете? Последние утвержденные, да, в сфере цифровой экономики? Например, стратегии или указы президента? Так, есть несколько нормативные правовые акты. Так, например, так, президент, так, распоряжение президента номер 49-47 от 7 февраля 2017 года. И еще есть постановление президента 38-32 от 3 июля 2018 года. О чем речь идет? Вот в последнем нормативном правовом акте. Да. Ознакомлен или нет? Кратко, я, да, или нет? Да, я ознакомился. Я специально почитал все это постановление и распоряжение президента, то есть указ президента. Так, у них вот, например, который 2 марта 2020 года, это был годом информация, цифровая экономика и это как дальше. Ну, в этом это... Спасибо, спасибо, достаточно. Болды, 3-та савол бермокчы идим, Гүлнур апа, манда савол шу.
Rahmat. Marhamat, keyingi savollarga o'tamiz. Marhamat, Farhod aka, savollaringiz bormi? Tak, men bittagina savol bermoqchi edim. Otabekjon, rahmat chiroyli prezentatsiyalar uchun. Siz ko'proq raqamli iqtisodiyotga urg'u berdingiz. Men ikki og'iz innovatsiya to'g'risida sizning fikringizni bilmoqchi edim. O'zi innovatsiya nima? Keyin innovatsiyaning komponentlari qanaqa bir qanaqa yondashuv jamiyati shu to'g'rida bir ozgina fikringizni bilmoqchi edim. İnovatsiya bu o'sha ya'ni iqtisodiyot yangi turi bu o'sha raqamli iqtisodiyot bu innovatsion ekonomikaning bitta yo'nalishi hisoblanadi chunki o'sha innovatsion ekonomika bu aytishimiz mumkin o'sha hozir odatiy ekonomikaning yangicha usuli bo'lib innovatsiya o'zi yengillik degani ya'ni iqtisodiyotga yengillik olib kirish nazarda tutiladi u raqamli iqtisodiyot ham o'sha iqtisodiyotga innovatsiya bo'lib kiryapti deb aytishimiz mumkin. Qaysi me'yoriy hujjat bilan bu tartibga solingan? Innovatsiya bu qaysi me'yor? To'g'risini aytaman bilmayman hali unisini. Yetarli menimcha. Rahmat, yetarli. Marhamat, yana kimda savollar bor? Bo'ldi, savollar yetarli. Savollar yetarlimi? Demak, Otabek Abdusattorovich, sizga katta rahmat. Komissiyamiz sizning savollaringizni, prezentatsiyalaringizni baholab, demak, o'sha shaxsiy kabinetingizga yoki telefon qilib xabar beramiz. Xo'p, rahmat kattakon sizlarga ham. Sog' bo'linglar. Sog' bo'ling, ishlab yomon. Rahmat. E'tirozlaringiz yo'qmi bizani nimaga suhbatlar? Yo'q, e'tirozlarimiz yo'q. Rahmat. Chunki protokolga ko'ra shu savolimni ham albatta berishim kerak. Rahmat. Yo'q, e'tirozlarim yo'q. Rahmat.